Mamlakatimizda amalga oshirilayotgan ijtimoiy-iqtisodiy islohotlar jarayonlarida axborot-kommunikatsiya texnologiyalarini rivojlantirish bilan bog'liq masalalarga alohida e'tibor qaratilmoqda. Raqamli iqtisodiyotni jadal sur'atlarda taraqqiy ettirishning muhim omillaridan biri hisoblangan ushbu texnologiyalar infratuzilmasini yaratish bo'yicha amalga oshirilayotgan yirik loyihalar bugungi kunda har bir shahar va tumanni qamrab olgani bilan ahamiyatlidir. Eng asosiysi sohada olib borilayotgan barcha chora-tadbirlar davlatimiz rahbari tomonidan belgilab berilgan raqamli O'zbekiston 2030 strategiyasining muvaffaqiyatli joriy etilishiga xizmat qiladi. Ma'lumki, ushbu strategiya ijtimoiy-iqtisodiy hayotimizning barcha jabhalarini o'z ichiga oladi. Haqiqatan ham bugungi kunda hech bir faoliyat turini raqamli iqtisodiyotdan ajratib bo'lmaydi. Demak, e'lon qilingan strategiya O'zbekiston Respublikasi iqtisodiyotini to'liq va kompleks rivojlantirishga va ichki iste'mol bozorida raqobatni oshirishga, respublikamizning eksport salohiyatini ko'tarishga xizmat qiladi. Raqamli O'zbekiston 2030 strategiyasi doirasida 2020-2022 yillarda Qoraqalpog'iston Respublikasini raqamli transformatsiya qilish dasturi bo'yicha davlat boshqaruvi tashkilotlarida e-qaror elektron tizimi, sog'liqni saqlash sohasida elektron poliklinika, ta'lim sohasida elektron kundalik, qurilish sohasida shaffof qurilish, maktabgacha ta'limda bolalar bog'chasi, shuningdek qishloq xo'jaligi va kommunal sohalarda yangi loyihalarni amalga oshirish orqali har bir sohada yangidan axborot tizimlari ishga tushirilib, ulardan bosqichma-bosqich foydalanish yo'lga qo'yilmoqda. Xususan Qoraqalpog'iston Respublikasidagi barcha umumiy o'rta ta'lim maktablarida elektron kundalik axborot tizimi ishga tushirilishi natijasida o'qituvchilar, o'quvchilar va ota-onalar o'rtasidagi o'zaro munosabatlar qog'ozdan raqamli ko'rinishga o'tishiga erishildi. Maktabgacha ta'lim muassasalarining barchasida bolalar bog'chasi axborot tizimi joriy etilishi natijasida bolalarning davomati va xodimlarga oylik ish haqi va unga tenglashtirilgan to'lovlarni avtomatlashtirilgan tarzda hisoblash imkoni yaratildi. Shu bilan birga tumanlarda barcha korxona va tashkilotlar mutaxassislari uchun zamonaviy axborot kommunikatsiya va raqamlashtirish texnologiyalaridan foydalanish bo'yicha qisqa muddatli o'quv kurslari tashkillashtirildi. 5 ta muhim tashabbus doirasida 17 ta tumanda raqamli texnologiyalar o'quv markazlari tashkillashtirilgan bo'lib, ularda 10,000 dan ziyod fuqarolar axborot texnologiyalari bo'yicha bilimlarini oshirishga muvaffaq bo'ldilar. Shu bilan bir qatorda loyiha doirasida Qoraqalpog'iston Respublikasidagi barcha ijtimoiy obyektlarni yuqori tezlikdagi internet tarmog'iga ulash uchun telekommunikatsiya qurilmalari bilan ta'minlash vazifasi yuklatilgan bo'lib, hozirda 2200 ta ijtimoiy obyektlarga shisha tolali aloqa liniyalarini tortish ishlari yakunlanib, raqamli texnologiyalardan foydalanish imkoniyatlari kengaydi. Ha, raqamli iqtisodiyot bugungi kunning talabi. Unisiz bozorda yutuqqa erishib bo'lmaydi. Shuning uchun har bir sohaga, har bir korxonaga axborot texnologiyalarini mukammal egallagan mutaxassislar zarur. Nukus shahri va barcha tumanlarda faoliyati yo'lga qo'yilgan o'quv markazlarida raqamli iqtisodiyot sharoitida ishlay oladigan mutaxassislar tayyorlash yo'lga qo'yilgan. GizaPro bu 3D animatsiya o'quv orayi bo'lib, biz bu o'quv oraydan nini yuritamiz? Biz GizaPro o'quv orayinda 3D animatsiyani, 3D grafikani, motion grafikani hamda grafik dizayn tarovlarini yuritamiz. Xudo xolisa, yaqinda kadrlar bo'lsa, kadrlar kelsa, programmalashtiruv kurslaridan qo'shilatin niyatimiz bor. Bu o'quv orayda asosimizdan maqsadimiz osa Qoraqalpog'istonda, Qoraqalpog'iston Respublikasida o'zimizning elimizda yosh bolalarni biyiklarga chiqarib, animatsiyani rivojlantirib, texnikalarni rivojlantirib, qani o'zimizning sinamsa Qoraqalpog'iston multfilmlari chiqsa, animatsion grafikali multfilmlar chiqsa degan maqsadda asosan o'quv oray. Masalan, mening o'zim animatsiya tarafida ishladim, motion grafika tarafida ishladim, biroq mening o'zim bir Qoraqalpog'istonda bir o'zim ishlay olmayman. Shuning uchun qaysi komandalar kerak, yosh bolalar kerak, yosh kadrlar kerak. Ushbu kadrlarni jinab, ushbu kadrlar chiqarib, o'quv orayimizni biyiklarga ko'tarib, odan chiqqan bolalar kuchli kadrlar bo'lib chiqadi degan bir ulli maqsadni qo'ydik oldimizga. Bundan tashqari IT Park rezidenti qatorida qo'shildim. IT Park rezidentiga qo'shilgandan keyin menga bir qancha yengilliklar deb berdi. Bizning kelajak akademiyamiz Tikandan maktab bolalari uchun programmalashtiruv va robototexnikani yurituvga arnalgan.
Көбүнчө курсларыбыз робототехника балаларга үйрөнүү үчүн барлык колайлыктар, шарт-шарайлар жаратылган. Азыр келечек академиябыздын ачылганына 1 жыл болду. 1 жылдын ичинде 200'ден артык окуучуларды окутууга эриштик. Бул 1 жылдын ичинде академиябызда скреш программасы боюнча мектепте жаш балдар арасында олимпиада өткөрдүк. Олимпиадада балдарыбыз сыйлык орунларды алууга эришти. Азыркы убакта жаштардын IT тарабына кирип келүү жада жакшы, ам кескин өспекте десек да болот. Бундан тышкары келечек академиябыз IT парк резиденти жасалынады. Биздин келечек деген максатыбыз Карабастанда IT парк менен ам биздер резиденттер менен биргеликте IT'ди араважландыруу, ам дүйнө жүзүнө таануу. Yakuniga yetgan 2022 yılda mamlakatimizda raqamli texnologiyalarni yanada rivojlantirish bo'yicha olib borilayotgan islohotlarni yangi bosqichga ko'tarish borasida keng ko'lamda ishlar bajarildi. Xususan raqamli texnologiyalarni davlat boshqaruvi va iqtisodiyot tarmoqlariga keng joriy etish va ular yordamida fuqarolarning og'irini yengil qilish bo'yicha chora-tadbirlar amalga oshirildi. 2022 yılda axborot kommunikatsiya texnologiyalari sohasida ko'rsatilgan xizmatlar ko'lami oldingi 2021 yilga nisbatan 1.21 barobarga ortishi natijasida aholi jon boshiga axborot kommunikatsiya texnologiyalari xizmatlari miqdori 277.7 ming so'mni tashkil etdi. Raqamli infratuzilmani rivojlantirish maqsadida 2022 yilda 3.4 ming kilometr shisha tolali aloqa liniyalari qurilib, ularning umumiy uzunligi 12.7 ming kilometrga yetkazildi. E'tiborli tomoni endi Orol bo'yi hududining eng chekka nuqtalarida ham aholining yuqori tezlikdagi internet va sifatli uyali aloqa xizmatlaridan foydalanish imkoniyatlari kengayib bormoqda. 2022 yilda Qoraqalpog'iston Respublikasi qala ham rayonlarida kompaniyamiz tomonidan 19 dona toza baza stantsiyalar ishga tushirildi. Ham 70'ten artık stansiyalarda yukarı tezlikteki mobil internetke iye 4G teknologiyalı stansiyalarga modernizasiya kılındı. Bunların neticesinde Qoraqalpog'iston Respublikasında 4G tarmağının kamırağı 30%'a asırıldı. Hazırgı künde kıstın suğuk günlerine karamastan, paralarımızga sapalı mobil baylanış hizmetlerini kürsetu maksetinde teknik navbetçi toparlar düzülgen. Ham bul toparlar tarafından stansiyalardın elektroenergiyası taminatı, ham teknik nasazlıklardı тез саплаштыруу боюнча күнөтүнү кадагалоо жумуштары жолго коюлган. Qoraqalpog'iston Respublikasida zamonaviy telekommunikatsiya xizmatlaridan foydalanish imkoniyatlarini kengaytirish maqsadida telekommunikatsiya stansiyalari soni 311 ga va telefon qurilmalarining umumiy sig'imi 264500 raqamga yetkazildi. Axborot kommunikatsiya texnologiyalarini keng joriy qilish soha uchun kadrlar tayyorlash bilan bevosita bog'liq jarayon. Shuning uchun ham Qoraqalpog'istonning yetakchi oliy o'quv yurtlarida yosh mutaxassislarning bu boradagi bilim va ko'nikmalari oshirishga va iste'dodlarini qo'llab-quvvatlashga ustuvor vazifa sifatida qaralmoqda. 1 million dasturchi loyihasi doirasida Qoraqalpog'iston Respublikasida 131093 nafar yoshlar ro'yxatdan o'tgan bo'lib, ulardan 65485 nafari bitiruvchi sertifikatini olishga muvaffaq bo'ldilar. Toshkent axborot texnologiyalari universiteti Nukus filialida doimiy tarzda tashkillashtirilgan markaz ham shu maqsadga xizmat qiladi. Bu yerda iqtidorli talaba va o'quvchi yoshlar o'z bilim va ko'nikmalarini takomillashtirmoqdalar. Universitetimizda inkubatsiya akseleratsiya markazi ochilgan. Biz o'qishdan tashqari bu yerda o'zimiz ustimizda ishlab, dasturlash sohasida o'z bilimlarimizni, tajribalarimizni shu yerda sinab ko'ramiz. Bu yerdagi o'quvchi yoshlar, talabalar bilan birgalikda jamoalar tuzib, respublikamizda bo'layotgan musobaqalarga qatnashib, faxrli o'rinlarni egallaymiz. Bizning markazimizda dasturlash, robototexnika va shunga o'xshagan to'garaklar tashkil etilgan. Men o'zim veb dasturlash yo'nalishida faoliyat yuritaman. Ideatonda o'sha shaharlar haqida ma'lumotnoma loyiham bilan chiqib, faxrli o'rinlarni egalladik. Mana hozir biz robototexnika xonasidamiz. Mana shu yerga kelib, talaba yoshlar, o'quvchi yoshlar robototexnika bo'yicha o'z bilimlarini oshiradi va yangi narsalar o'rganadilar. Bundan tashqari, u xonamizda shaxmat bo'yicha, boshqa kompyuter savodxonligi bo'yicha xonalar bor. O'sha yerga borib, o'zlari o'rganib, o'quvchi mentorlardan yangi ilmlarni o'rganib
o'rganishadi. Biz kelajakda dasturlashda eng yaxshi natijalarni ko'rsatib, yaxshi-yaxshi loyihalarni amalga oshirishni rejalashtirganmiz. Hozirgi kunda mamlakatimizda har bir tarav o'z rivojlanuvining shingina yetib bormoqda. Asrasi IT tarovida hozirgi kunda tez patbinin rivojlanib, bugunning ham kelishik kasibi bo'lib, hisoblanib, rivojlanib kelmoqda. 2022 yili mart ayında Sherzod Chirmatov boshchiligida Muhammad Xorazmiy atındagi Toshkent informatsiyalik texnologiyalar universiteti Nukus filiali hamda IT Park Qoraqalpog'iston Respublikasi sheriklikda usi inkubatsiya orayi shulkemlashtirilgan edi. Bu yer shulkemlashtirilgandan keyin sol student yoshlarning o'zlarining jeke tarzida usi yerga kelib, internetlardan, kompyuterlardan foydalanib, o'zlari freelancerlik bilan shug'ullanuvna imkoniyatlar yaratildi. Yoshlar bo'sh vaqtida kelib, usi yerda o'zlarining startup joybarlarini amalga oshiradi, o'ylasadi. Bundan boshqa da so biznes iyeleri menen sol startup yo'nalishi bo'yicha dasturchilik, IT yo'nalishi bo'yicha jitskenlikka erishgan yoshlar menen da uchrashuvlar shulkemlashtirildi. Asrasi aytib o'tuvimiz kerak, inkubatsiya o'rayidan o'tgan yilda ochilgandan keyin 21 joybar shu yerda o'z iskerligini boshladi ham solardan 7 joybar qarjilandirdi. Bu ulkan bir jitskenlik sababi ochilgan yilning o'zinda 7 joybar hozirgi kunda o'z iskerligini olib bormoqda. Sol har bir joharı oqu orınında usunday inkubatsiya orayların şülkemlestirip jaslardın IT'ga degen qızıqışlıqların olarda IT tarauna elede tartıp qızıqtırıp so memleketimizde dünya bazarında IT'dan jetekşilikte kolga kürtuğine hareket etpektemiz. Raqamli texnologiyalarning afzalliklari juda ko'p bo'lib, ular iqtisodiyotni rivojlantirishda hal qiluvchi ahamiyatga ega. Shuning uchun hududda axborot kommunikatsiya texnologiyalarini qo'llash orqali masofadan xizmat ko'rsatish va eksport markazlari faoliyatini yo'lga qo'yish hisobidan joriy yilning o'zida 100 nafardan ortiq yoshlarni ish bilan ta'minlash rejalashtirilmoqda.